Ruslanxon o'z samokatini topib oldi. Mana sekin endi urganyapti. Endi sekin-sekin tashqariga olib chiqib minadi. Haydab kelaverak. Ko'chada mumkin emas ekan minish. Arqaga burib beraymi? Keng. Mana qilib aytayin. Bag'iga o'tvang. Gulijon qo'yib qo'ying, sindirib qo'yasiz. Tambi. Omega. Jinni. Sindirib qo'ymanglar, ha? Qo'y sultan to'tibdi. Men kichkanda dadamdan aganman. Chunki dadam Bo'ldi, joyiga qo'yinglar. Endi ketamiz. Ruslanxon. Samokatni qo'ying o'g'lim. Endi dadangiz kelsa minas, ayangiz kelsa ochib beradi uylaringni. Endi bekitamiz o'g'lim. Kiyib qo'yibsiz sultan. Qani, yo'q. Mana. Ayyo, sigan yo'q. Qani bo'ldi Ruslanxon? Yo'q. Xayr-xayr qilinglar. Endi ana endi haydang endi. Ko'chada mumkin emas. Ko'chada mumkin emas ekan. Ichkaridami mumkin? Bolalar olib qo'yami? Buni tashlab ketmek. Haydab keling bir qara. Hali buzilgan joy. Buzilgan yo'q. Bu yoqqa qarab qo'y. Kel, baqa keling. Buzilgan. Yana bir marta. Bo'ldi, Gulijon, xayr-xayr qiling. Yana shunaqa qilib urama. Haydab keling, Ruslanxon. Joyiga qo'yib qo'y qizim, kabutaring joyiga qo'yib qo'y. Kabutarim emas bu. Olib keling, Ruslanxon, ash qilib qo'y, gulim. Kullar issa tashqarida minasda. Ko'chada mumkin emas. Mumkin emas deng. Mumkin emas.